Su resursları tobora qisqarib borayotgan davrda qishloq xo'jaligida hosildorlikni saqlagan holda suv tejovchi usullar va zamonaviy texnologiyalardan foydalanib ortiqcha suv sarfini oldini olish muhimdir. Hisob-kitoblarga ko'ra yiliga o'rtacha 14 milliard kub yoki 36% suv hech qanday iqtisodiy samarasiz isrof bo'lyapti. Shu sababdan so'nggi paytlarda eng muhim vazifa sifatida kanal va ariqlarni bitovlash ishlari belgilab olindi. Bunga ko'ra, ayni damda Bo'ka tumanida Tinchlik kanaliga tegishli ichki ariqlarni mana bunday bitovlash ishlari amalga oshirilmoqda. Xususan davlatimiz rahbari raisligida 29 noyabr kuni qishloq xo'jaligida suv resurslaridan oqilona foydalanish va yo'qotishlarni kamaytirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tgan edi. Unda mamlakatimizdagi suv resurslarining 20% o'zimizda, katta qismi qo'shni davlatlarda shakllanishi ta'kidlangan. Shuningdek, iqlim o'zgarishi oqibatida suv manbalari yil sayin kamayib bormoqda va endilikda suvni tejashga doir yangi usullardan foydalanish zarur bo'lyapti. Tumanımızda 767 km içki ariqlarımız mavjud. Şundan biz özümüzge reja qilib belgilab oldik. 161 km içki ariqlarımız betonimiz. Bunu hisobiga ortiqcha suv yo'qolishini, isrof bo'lishini oldini olamiz. Ekinlarimizga suv vaqtida yetib kelishini ta'minlagan bo'lamiz. Suv xo'jaligida kanallarni betonlash bo'yicha zarbdor yil e'lon qilinib, kelgusi yilda 1500 km, ya'ni bu yilgiga nisbatan 4 barobar ko'p yirik kanallarni betonlash vazifasi belgilangan. Buyuk boshimiz tomonidan o'tkazilgan video selektorda berilgan topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida, ya'ni mana shu qishloq xo'jaligida suvdan samarali foydalanish, yo'qotishlarni oldini olish bo'yicha mana Bo'ka tumanida ham bir qator ishlarni boshlab yubordik. Bu selektorda berilgan topshiriqlar qishloq xo'jaligida, suv xo'jaligi sohasida bugungi kunda eng dolzarb yechimini kutayotgan masalalar deb bilamiz. Buni mazmun mohiyatini tushunib yetdik. Va tumanimizda bugungi kunda barcha yo'nalishlarda 637 nafar fermer xo'jaliklari mehnat qilmoqda. Tumanimizda 33.300 gektar sug'oriladigan ekin yer maydonlarimiz mavjud. Mana bugungi kunda mana shunday tumanimiz miqyosida oladigan bo'lsak, haqiqatdan boyagiday kanallarimiz, ariqlarimiz ga nisbatan endi fermerlarimiz tomonidan, aholi tomonidan e'tibor ancha pasaygan. Buni to'g'ri tan olishimiz kerak. Mana shu selektorda berilgan topshiriqlar ham bu hammasi bejizga emas. Sug'orma dehqonchilik nafaqat qishloq xo'jaligining asosi, balki mintaqada oziq-ovqat xavfsizligining asosi bo'lib qolmoqda. Yanagi yil 2024 yil vegetatsiya davri boshlangan kunga qadar mana shu ishlarni biz hech bir kun ham bo'shashtirmaymiz. Nasib qilsa mana shu 160 km ichki ariqlarimizni betonlashni o'zimizga reja qilib olganmiz. Tumanimizda bugungi kunda mana shu 767 km ariqlarimiz bo'ladigan bo'lsa, 161 km ni betonlashimiz kerak. Aprel oyiga qadar, yana vegetatsiya davri boshlangan qadar 295 km xo'jaliklararo kanallarimiz mavjud. Bularni ham boyagiday dasturlarni ishlab chiqib, mana shu 4 oyda betonlash ishlarini, mexanizmda tozalash ishlarini, boyagiday gidrotexnik ishlarini ta'minlash ishlarini hammasini belgilab olganmiz. Bu ishlarni so'zsiz amalga oshiramiz. Endi buni boyagiday mazmun mohiyatini bunday tushunib yetgan inson, o'zimiz ham shu sohada ancha yildan beri ishlaymiz, qishloq suv xo'jaligi sohasida. Masalan, tumanimizga misol qilib aytadigan bo'lsak, shu vegetatsiya davrida 10 kub suv oladigan bo'lsak, suvni tumanimiz chegarasida 10 kub suvni qabul qilib, suv iste'molchilarga yetkazib olib borganimizcha, boyagiday suvni 30-40% o'z-o'zidan yo'q bo'lib qoladi. Buni boisi boyagiday mana shu kanallarimiz, ariqlarimiz o'zini ish qobiliyatini yo'qotganligini sababli. Bu endi juda katta yo'qotishda, boyagiday endi shu bundan hammamiz ko'rib guvoh bo'lib turibmiz. Yildan yilga bu suv masalasi ham orqaga ketyapti. Suv ta'minoti bo'yicha bir qator qiyinchiliklar yuzaga kelyapti. Buni endi mazmun mohiyatini fermerlarga ham hududlarda o'quv seminarlari qilyapmiz. Mana shu betonlash ishlarini olib borib joyida ko'rsatyapmiz. Mana shunday ishlarni tashkil qilamiz deb fermerlarimiz hammasi bu narsaga tushungan. Boyagiday mahallalarda ham shunday tadbirlarni o'tkazib, aholimiz bilan birgalikda hamjihat bo'lib hasharlar uyushtirib, bu oldimizga qo'yilgan rejalar so'zsiz ta'minlash bo'yicha barcha choralarni ko'ramiz.
Qishloq xo'jaligida bu kabi usullarning tatbiq etilishiga fermer xo'jaligi rahbarlari, dehqonlar fikri qanday ekanligi bilan qiziqdik. Ariqlarimiz toza bo'lmagani sababli, beton bo'lmagani sababli ariqlarimiz yerlarga singib pastki zonalarimizga suv ariqlarda tez bormagani sababli mana shu ariq zovurlarimizni betonlab suvni tejash muammolari hal bo'linyapti. 2 kunda keladigan suvimiz 1 soatda keladi. Agar ariqlarimiz toza bo'lsa, suvni tejasak ekinlarimiz, hosillarimiz yaxshi bo'ladi. 15 gektar joyda suvni tanqisligi uchun tomchilatish, yomg'irlatib ishlari bo'ldi. Fermer xo'jaligimizda bo'ldi, biznikida bo'ldi. 15 gektar yerga qildik. Mana bu mana o'zingiz ko'rib turgandek samarasi yaxshi bo'ldi. Mana g'allalar yaxshi. Har yili suv tanqisligi uchun o'zimiz ko'zlagan, o'zimizga yetarli ko'zlagan nimani ololmasdik hosildi. Mana bu yil o'sha yomg'irlatish, tomchilatish, paxtaga ishlari bo'lganligi uchun har yilgi bo'ladigan oladigan hosilimizni nisbatan yuqori hosil oldik. Xudo xolasa mana bu bo'ladigan ishlar kelasi yilga yanada hosildorlikni oshirish uchun yaxshi ishlar bo'layapti deb o'ylayman. Uzog'i mana shu ketishda bu ishlarni bir haftada yakunlab, oxiriga yetib, zamin yaratamiz keyingi bo'ladigan ishlarga. Navbatdagi manzilimiz Piskent tumani bo'ldi. Bu yerda uzunligi 15 kilometr bo'lgan, 25 ta fermer suv oladigan RU4 kanalining ichki ariqlari hashar yo'li bilan betonlashtirildi. Bizning Piskent tumanimiz tomonidan 81 kilometr kanallarni hashar yo'li bilan fermerlar bilan birgalikda betonlash ishlari olib borilishi boshlandi. Piskent tumanida hozir mana bu ko'rib turgan kanalimizni 25 ta fermer suv ichadi. Fermerlar bilan birga irrigatsiya bo'limi suvchilari bilan birga hamkorlikda beton ishlarini olib boryapmiz ko'rib turganingizdek. Betonlashtirganimizdan keyin ushbu kanalimiz suvni iqtisod qilamiz. Oxirgi fermerlarimizga suv to'liq yetib borish maqsadida betonlashtirilyapti. Qishloq xo'jaligida suvni tejash borasidagi keyingi muhim vazifalar suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish hamda suvni yetkazish xarajatlarini qisqartirishdan iborat. Aytish joizki, suv tarmoqlarini yaxshilash va takomillashtirish maqsadida kiritilgan sarmoya sanoatda operatsion xarajatlarni tejab, ifloslanish ko'rsatkichini pasaytirish, suv oqimini kamaytirish orqali atrof muhitga yordam beradi.